Skill. Nima deysan? A? Eshitilmayapti. Gapir. Madrid. Yo, balandroq gapir. Hali Madrid gap yo'tan berdim. O'zim Barsaman, lekin Madrid buzib tashladi Real. Ana endi Barsani mana shunaqa xor qilganim uchun, Barsani kal qilib uchun, Realni sha'nini oqlaganim uchun xohlasanglar layk bosinglar, xohlamasanglar bosmanglar. Man va'dam ustida turdim, gapimga javob berdim, hali ham o'sha действия daman. Tayyormisan, ukam? Shuncha kal qilgan odamlarning mana shu videoni maza qilib ko'rsin, maza qilinglar. Ha! Дальше больше. Skill kal. Yettita haykal bitta kalda san chiqasan endi, ukam. Mana sanga. Mana sanga, ha, mana bu Realni gapirganing uchun. Mana bu Real ustidan kulganing uchun. Mana bu bolalarni PUBG o'ynab yutganing uchun. Mana bu bolalarni kal qilganing uchun. Mana bu karillaganing uchun. Mana bu ortiqcha gapirganing uchun. Mana bu boshqa gapirmasliging uchun. Xullas, bo'ldi, kalsan. Okey, mana siz qolgani sizga kal qilib sochini oppoq qilib qo'ying bo'ldi. Kal-kallarni ortiqcha gapiradiganlar holati mana shunaqa bo'ladi.